Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamron UZB Gamer. O'sha Drift Legends Drift Simulator o'yinini o'ynaymiz. O'tirib olinglar, hordiq qilib olinglar, o'tirib, yotib ko'rishinglar mumkin. Pul ancha yig'dik, pulni yig'ib qo'ydik. Mana pul ham yig'ildi. Endi mashinani kuchaytirishlar boshlaymiz. Давай endi qaranglar. Mashinani давай shunaqa joyi kuchaytiramiz deb yurdik. Да, shu yaxshi mos. Да. Yo bu emas. Да, mana чётко. Давай. Давай. Mana уже mama, voy voy voy, shokolad turibdi. Orqayam bo'ladimi-da, orqayam. Orqa. Да, shu. Ha, bu qimmat ekan, mana arzon ekan. Давай. Endi yonlar, да, yon ham bor ekan. Yon 2000 ekan u. 2000 bo'lsa bo'pti-da, pul ketsa ketibdi. Qara, yon yaxshi. Давай shunaqa qilamizmi? Xo'p. Да, shunaqa qilamizmi? Mayli, давай. Bu lekin yaxshi bo'ldi, zo'r bo'ldi. Mashina zo'r bo'ldi. Давай, endi nima qilamiz? Yonini qildik. Orqasini ko'ramiz. Qilib yuboramiz orqasini. Orqasi. Да, orqasi shunaqa bo'lsa bo'ldi-da, zo'r turibdi. Endi keyingi navbatda pul yig'ib motori 15 15 15 bitta shundan olish kerak. 1200 bo'lmaydi-ya bu. Bo'ldi. Mashinani ichida problemalar yo'qmi? Voy. Mana bunga pul yetmayapti-yu. Voy. Bunga ham yig'amiz. Qaranglar. Endi давай endi hozir ko'p pul yig'olmadim. Ya bu bo'lmaydi. Mama ham zo'r turar ekan lekin bolalar. Как yo'q. Mama lekin takkoy turadi mashinaga. Bosib yuboramizmi shundan? Voh, 20 ming. Bu yig'sam, voy. Qanaqa vaqt ketishi вообще. Xohlasanglar hozir joyida shuni olib. Sal bachkanada. Bo'lmaydi. Oh, mana buni ham zo'r ekan bolalar. Bolalar zo'r ekan shu. Shuni olib yuboramiz pul yo'q. Pul yo'q olib yuboramiz. Lekin mana bu ham zo'r, qora. Qora mana bu sevetlar. To'xtanglar. Mana sevet sal-pal. Sorry. Sevet. Sevet. Ya bu bo'lmaydi. Mana fonar. Ya bu ochilib yopiladi bachka. Mana bundan ko'ra mana chiroyli ekan-a. Давай. Pul ketsa ketsin. Mashinani ichida nima edi shu? 600. Mana bundan bitta katanaga o'xshab qorasidan bitta bosib yuborish. Давай, mashinani qop-qora qilamiz. Давай endi pul yig'ish uchun ozgina pul yig'amiz. Soqqa-boqqa qilib. Mashina ideal. Voy, orqasini qaranglar. Oldingi videodachi o'yin o'ynaganda bunaqa emas edi. Ha, bitta o'pa. Oh, drift. Voy voy. Yaxshi. Yaxshi, voy voy. Ballonni ham pulini chiqarish kerak. Endi 3-4 ta match o'ynab yuboramiz. Match debman. Drift shunaqa qilib yuboramiz. Oh, yaxshi. 101. 450 zo'r. Mana bitta повтор ko'raylik, повтор. Qani? Voy, voy, nima edi bu? Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bu bola mashina qara, o, astag'firulloh. Bo'ldi. Mashinani qani? Voy, mana, ana, ana. Sasha, Sasha, Shasha. Tilimni chiqib ketdi, tepa. O, yaxshi, voy, qotsin. Voy, astag'firulloh, bo'ldi, tugadi. Yoqmayapti. Ha, bo'ldi, yoqmayapti. Voh, mayli. Давай. Mashina hozir ideal bo'ldi hozir. Ko'rinishida fonarga qaranglar. Turishini. Ana, yoqib qo'ydi. Yaxshi. Zo'r turibdi. Opa. Va cho'k cho'k cho'k. Cho'k, yaxshi. Ala ala, va qochish katta-yu, qotyapti. Voz. Drift. Bu masalan o'zim yo'q, bo'lmagan maza qilib o'ynasam bo'ladi masalan. Maza qilib, voy voy. Sizlar ishoninglar, любой Android telefon ko'taradi. iPhone telefoni ko'taradi. Tashlab ketgan Poco bor-u, o'sha ham ko'taradi. Joyi почти yo'q-da, unaqa katta emas-da. Hamma onlayn keyingi 3-qismida, Xudo xohlasa 3-qism chiqsa, qo'ysam o'shalarda onlayn matchlar o'ynaymiz. Onlayn multiplayer deb yozib qo'ygan. O'shani o'ynaymiz. Lekin kecha Cristiano yomon, kecha kim ko'rdi, Chelsiga urdi-yu. 40 yoshli bo'lib turib Chelsea urdi-yu Ronaldo. Что-то Real Madrid o'ziga kelmayapti. Ikkita o'yindan biri unaqa ja katta komanda emas. Necha o'ynab qo'yapti что-то. Baribir endi Barsada bitta ochko oldidamiz. Hali endi baribir bunaqa ketishda bo'lsa bo'lmaydi baribir. Davay sizlarcha bitta ichkarida qilib ko'ramizmi? Buzilsa bitta o'yini. Davay, mashina buzilsa. Bo'ldi, ichkaridan bitta. Voy, anavi voy, tez haydash kerak edi, bo'lmasa to'xtatib yuboray. Bosib turay gaz. Oh, rulni qaranglar. Voy, astag'firulloh. Yaxshi. Voy, молодец, yaxshi. Usti joyi ham qirilmadi mashinani. 300 yaxshi, normalniy pul. Da, mashinamiz bitta joyi ham qirilmadi. Da. Sekin bosaveramiz endi shunaqa. Bobo. Shu yerda va mana bitta yedik. Boshqa taqmasa mashina bir 300-400 lik xarajat bo'lib ketadi. Mana kadr qaraylik, mana kadr qaraylik. Davay shunaqa bitta. Va onangni tez bo'lish kerak-da. Uzr. Sorry bro. Davay bo'lib pasho bo'lsa bo'lsin, ey. Turishimni qaranglar. Yaxshi. Yaxshi, mayli. U yaxshi. Oldik, yo olmabmiz. Bor, bo'ldi. Давай, endi nima qilamiz? Ozgincha bo'lsa ham, jichcha bo'lsa ham pul bor. Shu oramizmi? Yo'q. Muhim mashinani sal-pal keltirib yubordik. Nima qilmoqchi edik biz? Nima qilmoqchi edik? Qanot, qanot. 2000 ekan. 2000 imiz bor. Shuni qo'yib yuboramizmi, bolalar? Bo'lmaydi. Yo'q, mana kurashmay turibdi. Mana kattasi bo'lmaydi-da, чё-то yoqmaydi. Ha, puli ham qimmat. Bo'ldi. Bitta katta, keyin ichkariga bitta pedalni qorasidan qo'yib yuboramizmi? Да. Bo'lmasa oq. Sal-pal oq bo'lsa ham, oq bo'lsa ham yaxshi. Mayli. Mashina o'zi qora bo'lyapti, qora. Mana stiker qora. Mashinani yo'raveramiz. Oh, mana bundan bitta qop-qora qilib bo'yasa ham bo'ladi bular. Bo'yasa, lekin mana bu yerda chizadigan narsa bor deyapti. O'sha chizsa zo'r bo'ladi. Qanaqa qilib chizadi? Ism yozamizmi? Assalomu alaykum deb просто yoz, повтор yo'q, bo'lmasa ekan. Nima bular? Voy, voy, rasmlarni har xillari bor ekan. To'xtanglar, sal-pal video sal tugatib yuboramiz o'zi. Mana bitta karate o'zimiz mashinamizni ochib yuboramiz. Hammasi tekinmi demak? Да. Да. U mana voy, mana bularni hammalarga qiziq bor ekan biri. Bo'ldi. Endi shu yerda tugatamiz. Keyingi qismlarda chiqazamiz. Hammanglarga rahmat. Sizlar bilan Kamron o'zi gamer bo'ldi. Yoqqan bo'lsa, like, obuna, komment. Xayr.